qurilish ishlarida zarur asbob-uskunalar izlayapsizmi? MyShop Crown mahsulotlarini xarid qilishni tavsiya etadi. 35 bu mazkur brand uskunalarining butun dunyo qurilish sohasida qo'llanilib kelayotgan davri. 35 yildan buyon aynan Crownga murojaat etilayotgani esa uning ishonchliligidan dalolat. Yuqori sifatli Crown brendining butun assortimentini O'zbekistondagi rasmiy dealer Tools Class kompaniyasi o'z do'konlarida sizga taqdim etadi. Crown bu afzallik, chidamlilik va natijaga ishonch.